Negativ yozishga shoshilmang, video oxirida bu sochiqlar yangi deb qoladi. Ungacha kam xarj va barakali kiyevskiy kotlet tayyorlaymiz. Ishimizni birinchi bo'lib baton nonni suxari qilishdan boshlaymiz. Kotletlarni tayyorlashga o'tamiz. Sovuq qiymasini ustiga piyoz, tuxum, ziravor, tuzlarni solib, yaxshilab aralashtirib, urib ishlov beramiz. Panirovchni suxari solish esdan chiqmasin. Tuxumdan sal kattaroq hajmdagi kotletchalar yasab, orasiga sariyog' solamiz. Kotletlarni tuxumga botirib, ustiga suxari yopishtiramiz. Qizigan yog'da ikkita yuzini qizartirib, duxovka listiga terib olamiz. 180 gradusda 40 minut davomida duxovkada pishirib olamiz. 10 minutdan keyin yarim piyola suvni oz-ozdan quyib, yana pishirishda davom etamiz. Sochli mazali kotletimiz tayyor. Kotletni xohlagan garnirimiz bilan stolga tortsak bo'ladi. Ana endi yoshi dodamdan ham katta bo'lgan bu sochiqlarga ikkinchi hayot beramiz. Negativ yozib dilim xira qilishga shoshilmay, bunaqa sochlarni ataylab video uchun topib keldim. Kir bo'lgan sochlarimiz ustidan bavini yaxshilab sepib, ustidan shaqillab qaynab turgan qaynoq suvni quyamiz va 15 minutga qoldiramiz. Ko'rib turganingizdek, ko'z oldingizda boyagi kirdan asar ham qolmadi. Endilikda bu super mahsulotni korzinka do'konlaridan ham topishingiz mumkin. Menga obuna bo'lib qo'ying, oldinda sizni bundan ham zo'r tavsiyalar kutyapti.